Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Sizlarga ko'chat novvos buqachalarni topib qo'ydik. Mana sifatlari zo'r. Hop, ko'rib chiqishinglar. Ko'chat buqachalar ekan. Novvoslar Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'on qishlog'iga keldik. Hozir obunachilarimizga ko'chat buqachalar. Jo'rabek akamizni xonadonlariga kelganmiz. Mana qadrli obunachilar, mana Jo'rabek akani o'zlaridan novvoslarni ma'lumotlar. Charchaman kiyib oldingizmi? Ha, Xudoga shukur, rahmat aka. Mana bu hammasini o'lchab ko'rsataman, narxlarini tanishtiraman. Ha, shunaqa qilsangiz obunachilarimizga yaxshiroq bo'ladi. Mana Bo'ylarni bir sizlarga o'lchab ko'rsatib beramiz. Bo'ylari 1.20. 1.20. Eng pasti shu 1.10, 1.20 hozir. O'lchab chiqamiz bu. Ular даже bir to'rttasi bir xil shekilli. Begobod, Yangi qo'rg'onni yaxshi bo'zalari. Begobod, Yangi qo'rg'on yaxshi novvos ko'chat buqachalar ekan. Zarkin Begobodlardan. Yemoq ichmog'i yaxshi. Mana 3 4 ta, 5 ta narsasi bor. Bu to'rttasi bir xil ekan gavda boshlari, 1.20. Endi bu aka bu to'rt mana shu kichiklarini gavdasini bitta o'lchavlovchi. Unaki narxlar bilan obunachilarimizni tanishtirib o'tamiz. 1.10. 1.10. 1.10. 1.10 ekan. Eng kichigi. Endi bular endi 1.15, 1.10 plusda eng kichkinasi 1.10 ekan. Eng kattasi shu 1.20. Bu bulasi 1.15, 1.10 plus chiqsa kerak mana. Ha, 1.15. Ha, 1.15 ekan bu. 1.15. Mana obunachilarimizga. Xudo xolisa mollarni yemoq, ichmoq bir nuqsoni yo'q, hammasi yaxshi narsalar. Mana to'rttasiga to'rovini bitta narx aytaman. Hop. 20 million 500 mingdan yo'l qo'yib beramiz. Aka bu yengilroq qilib bu obunachilarimizga yengilroq aytingchi, bu to'rovini kelishtirib narxlarni qulay qilib. 20 mingdanga yo'li bor, kami bor. Kami o'zidan keldim desa bo'ldi. Chorva OTB deb bog'lanishinglar mumkin. Oxir nomerlarni qo'yib qo'yaman. Bu kichikroqlarni qancha qilib berasiz aka? Endi mana shunday uchalasini, mana shu uchalasini. Hop. 17,5 milliondan xayri bor. 17,5 milliondan. Xayri bor. Endi bir joyga 8 tasini olamiz deganga nech puldan qilib berasiz aka? 18 million 700 ming so'mdan bor aka. 18 million 700 ming demang-ku aka. Bu aka obunachilarimizga 18,5 milliondan qilib berasiz aka. 8 tasini bir joyga bo'lsa, bir joyga bo'lsa aloqa. 18,5 milliondan telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Arqon nuqtasi, vodiy bo'ylab dastavkasi bor, ha? Bor. Undan muammo qilishmasin. Yana bittasi ham bor. Mana o'zi, mana eng kenja toy hozir. Bitta narx qo'yaman. 16,500 so'm kami bor. Kami qancha bu endi biz obunachilarimizga qancha qilib berasiz? Endi bu kichikroq shu 1.10 shved ko'chat ekan, orqalari ham yaxshi. Oq tumshuq, oq quloq, chiroyli narsalar. Hamma yo'g'i joyida jonivorlar. Mana ko'rishinglar mumkin, mana kalla boshlari, o'zalarimizni. Xudo xolasa yaxshi ekan. Yemoq ichmog'iga, sog'lig'iga bir hafta garantiya berishar ekan. Mana shu mollar ham boqqan odam rosa baraka topadi shularni. Ko'chat buqachalarimiz. Yana bir bor orqalardan video qilib chiqdi, ko'rib olishinglar mumkin. O'zini mana yaqinlashtirilgan holatda. Mana bitta-bitta ko'rib aloqaga chiqaverasizlar. Jo'rabek aka nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Hozir xonadonlardamiz. Jo'rabek aka, endi birortasini bulardan bir yechib tashqariga olib chiqib bir erkinroq holatda ko'raylikchi. Turinchidagina. Mashina olib chiqingchi, mashina. Olib chiqar. Turinchidagina. Turing. Xudo xohlasa. Mana ko'rishinglar mumkin hozir. Yechib kalla boshlarini bir erkin holatda chiqqan holatini ko'rib mana. Baqa qaytarib bundoq baqaylingchi aka, bir oldi boshlarini ham ko'raylikchi. Xudo xohlasa. Yo'q. Sifatlari ham yaxshi ekan, buqani. Aka, bu necha oylik bo'za deysiz taxminan endi? 6 oy, 7 oylik. 6 oy, 7 oylik bo'za deyishyapti. Mana eng katta to'rttasi shu 6 oy, 7 oylik ekan. 7 oy, mana примерно 8 oylik desangiz, mana kichik ko'chat, kichik bo'zalari shved birodarlarimiz shu 6 oylik bo'lsa kerak. Adashmasam. Oldilaridan ko'rishinglar mumkin. Sog'lom o'ynab turgan bo'zak ekan. Aka, endi bir telefon nomerlaringizni aytib o'tsangiz. 99lik. Hop, 99lik. 626 626 40 00 40 00. 24 soat aloqadamiz. Telefon qilishaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar. Narsasi yo'q, ijolasi yo'q, telefon qilishaveradi. Mollar ishonchli, garantili. Xonadonlarda turibmiz hozir Jo'rabek akamni. Bir hafta yemoq ichmog'i garantiyasi bor ekan. Go'zal. Xolisa yaxshi.